O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari boshlandi. Mamlakat bo'ylab ilk marotaba o'tkazilayotgan o'ziga xos test sinovlari shaffof va adolatli o'tadi degan umidlar paydo qilgan. Biroq shunga qaramasdan ayrim abituriyentlar shpargalka va telefon olib kirishning yo'lini topishgan. Demak, bu yil ilk marotaba imtihonlar bir kunda emas, balki 15 kun davomida bo'lib o'tadi. Test javoblari ertasi kuni chiqadi. Imtihonlar o'quv yurti auditoriyalarida emas, balki keng zallardan iborat respublikadagi 60 binoda bo'lib o'tadi. Imtihonlar bo'lib o'tadigan bino va obyektlarga 1400 dona video kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Lekin joylardan kelayotgan xabarlarga ko'ra, shuncha ko'rilgan chora-tadbirlarga qaramasdan tizimda ayrim kamchiliklar kuzatilgan. Abituriyentlarning imtihon topshiriladigan binoga kirishdagi nazorat hamma joyda ham yaxshi tashkillashtirilmagan. Masalan, Samarqand viloyatidan bu borada juda ham ko'plab shikoyatlar tushgan. Test jarayonlarini onlayn ravishda kuzatib borgan Telegramdagi xushnudbek.uz kanalining yozishicha, Samarqandda bo'lib o'tishi kerak bo'lgan 5 binodagi kameralar yaxshi ishlamagan. 5 ta binodan faqat 2 tasida kameralar ishlagan. Qolganlari umuman ishlamagan. Bundan tashqari, Samarqanddagi imtihon binolariga kirish uchun nazorat o'ta sust bo'lganligi yozilmoqda. Salom, men Samarqandga Med institutga topshirdim. Ertalab imtihonga kirib chiqdim. Kameralar umuman ishlamadi. Ota-onalar janjal ko'tarib ichkariga kirishga harakat qilishdi. Hamma xohlagan o'yinini qildi. Bunga kim javob beradi deb yozgan xushnudbek.uz kanali mushtariylaridan biri. Yana bir abituriyent Samarqand tibbiyot oliygohiga topshirganlar bemalol shpargalka olib kirganini yozgan. Nazoratning sustligi bo'yicha Farg'ona viloyatidan ham bir shikoyat bo'lgan. Biroq boshqa binolarda imtihon topshirganlar nazorat yaxshi tashkil qilinganini aytishgan. Ayrim joylarda nazoratning yaxshi bo'lmaganligi natijasida telefonga tushirilgan test savollari suratlari internetga chiqib ketdi. Telegram kanallarida kimyo, biologiya va algebra fanlaridan test savollarining rasmi tarqalgan. Ushbu suratlarning biri aynan Samarqand davlat tibbiyot oliygohida olinganligi aytilmoqda. Yana bir muhim tomoni kimyo fanidan chiqqan test savollari rasmining ortidagi ko'rpacha hammaning e'tiborini tortgan. Avvaliga bu surat testlardanmi yoki repetitsion testlardanmi degan ikkilanish paydo bo'lgan. Lekin imtihonlarga kirib chiqqan abituriyentlarning test savollari raqamlari va savol raqamlarini solishtirib, surat aynan test jarayonidan olingan degan xulosaga kelishgan. Agar ushbu taxminlar to'g'ri chiqsa, test imtihonlarining qanchalik adolatli o'tayotgani to'g'risida xavotirlar keltirib chiqaradi. Birinchidan, bu test savoli auditoriyada emas, ko'rpacha to'shalgan uyda nima qilyapti? Agar savollar imtihon binolaridan tashqariga chiqib ketgan bo'lsa, yana qaysi fanlardan va qancha savol chiqib ketgan? Ikkinchidan, bu kabi savollarning auditoriyadan tashqariga chiqib ketishi keyingi kunlari imtihonga kiruvchi abituriyentlarga qanchalik qo'l keladi? Bu kabi holatlarni mutasaddilar e'tiborga olganmi? Oldini olish uchun nimalar qilishmoqda degan savollar paydo bo'lgan. Hozircha Samarqanddagi palapartishliklar va imtihon savollarining chetga chiqib ketgani bo'yicha rasmiylar izoh bermagan. Samarqand viloyat hokimining o'rinbosari bloger Xushnudbek Xudoyberdiyevga viloyatdagi holat bo'yicha jurnalistlarga tez orada izoh berilishini aytgan. Test sinovlari ikki smenada, yana 2 hafta davom etadi. BBC O'zbek xizmati uni kuzatib bo'layotgan jarayonlar haqida sizga axborot yetkazishga harakat qiladi. Bizni Telegram kanalimizda ham kuzatib boring.